Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, qadri baland qadrdonlarim, omonmisizlar? Sizlarni kunlik valyuta kurslari kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman, shodman. Azizlar, iltimos kanalda yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videoni oxirigacha ko'ramiz azizlar. Va like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yib, kommentariyada o'z iliq fikrlarimizni qoldiramiz. Azizlar, ko'rib turganlaringizdek, mana bugungi 4-may sanasi valyuta kurslari hammasi oydin, ravshan ko'rsatilgan. Albatta, manba dollar kursi rasmiy. O'sha uchun azizlar, mana bu ekran kamera ortida mehnat katta. Albatta bu barcha beminnat xizmatlarimiz siz azizlar uchun. Shunday ekan, iltimos kamtarona mehnatimizni qadrlab like bosamiz azizlar. Like uchun sizdan pul ketmaydi, like uchun bizga pul kelmaydi. Like video tarqalishiga sabab bo'ladi xolos. O'sha uchun like bosishda, kommentariy yozishda, obuna bo'lishda, yaqinlarga tarqatishda bardavom bo'lamiz azizlar. Albatta bu kanal siz u bizga samimiy yaxshilikda xizmat qiladigan kanal azizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hozircha xayrlashamiz. Keyingi videolargacha deymiz. O'zingizni ehtiyot qiling.